Assalomu alaykum, подписчик lar. Zo'rmisizlar? Bizlar bor-ku, shunday yuribmiz sovuqda. Eshakni uylayotgan sovuq bo'lyapti. 35 gradus sovuqda bizlar shunday ishlayapmiz ko'chada. Ishonmaysizlar-da. Подписчик lar, Muonakaga qarang. Mana bu qorni, ha qarang. Ha. Ha, qo'lni ushlasang borku, sizlar video olib qo'lim chakilib ketdi, chakilib. Ishonmaysizlar-da. Ha. Qo'lim muzladi, muzladi. Ha, qo'lim o'zi muzlab qoldi, ishonmaysizlar. Sizlarga borku, meni birov jo'natdi bu yoqqa. Issiq, issiq deydi. Lekin issiq emas ekan. Minnimni ichi shishilib ketdi. Miyamga, men boshimga chiqib ketyapti-da sovug'i. Sizlar uchun qo'lim chakilib ketib video olyapman. Подписчик lar, layk bosinglar, layk.